Hayoti qiyinchilikda o'tgan yulduzning avval Portugaliyada o'zini ko'rsatishini bir matonat hisoblasak, keyin yurish futbol vataniga, o'sha paytlardagi eng kuchli murabbiy Sir Alex Fergusonning jamoasiga yo'l olishi. U klubda Kimsan Beckhamning libosida o'ynashga rozilik bildirish ikkinchi matonat edi. Manchester erkatoyiga aylangach orzular yurti qirollik klubiga kelishini navbatdagi matonat sirasiga kiritsak bo'ladi. Zero u Madridga kelgan paytlar El Clasico yuqori darajaga yetib ulgurgan, raqib tomon o'z tarixidagi eng qo'rqinchli tarkib hosil qilgan davrga to'g'ri kelgandi. Shaolindagi zinama-zina bosqichdan chiqib borayotgan matonat egasi singari Cristianoning Madrid safari ham o'z faoliyatiga jiddiy ta'sir o'tkazdi. Uning va vatandoshi Mourinyoning harakatlari evaziga Real asta-sekinlik bilan bo'lsa-da, samoviy Barselonaga qarshilik ko'rsatadigan darajaga chiqib oldi. Mamlakat chempionatida g'olib bo'la oldi. Bu o'sha davr mezoni bo'yicha katta g'alaba edi. Ronaldoning kurashga to'ymasligi bo'lajak futbolchi ukalarimizga dasturul amaldir. Dunyoning eng zo'r o'yinchisi bo'lib, keyin qatorasiga 4 yil oltin to'p olayotgan raqibining oldida ikkinchi bo'lib turish azobini bilsa, bir shu Ronaldo biladi. Boshqalar buni his qila olmaydilar. Bu holat ko'pgina yulduzlarni sindirib parchalab tashlaydi, qayta tura olmaydigan qilib tashlaydi. Lekin Portugaliyalik yulduz butun dunyo ko'z o'ngida shu xo'rliklarga jimgina chidab tura oldi va 2013-yili axira oltin to'pni yana bir bora boshi uzra ko'tardi. Keyingi yil ham bu natijalarni 3 taga chiqarib qo'ydi. Aytmoqchi